Qur'onga mohir kishi mukarram farishtalar bilan birga bo'ladi. O'qiganda qiynalganga ikki ajr bor degan ekanlar. Shu narsa o'sha o'qigan paytimda shunaqangi qalbimga taskin bo'lgan. Subhanalloh. Allohim, sen menga aslida yaxshilikni ikki barobar qilib berging kelayotgan ekan, shuning uchun men qiynalib o'qiyotgan ekanman deb nihoyatda taskin olganman. Aslida o'sha ilmga sizni hidoyat qilib qo'ydimi, yo'llab qo'ydimi? Bu Allohning sizga ne'mati. Alloh sizning qalbingizga shu muhabbatni soladiki, siz o'shani ketidan ketasiz va uning mashaqqatlariga ko'z yumasiz. Ko'rinmaydi. Uni mashaqqatlari ham lazzatli mashaqqat bo'ladi. Achchiq bo'lmaydi. Rohat olasiz. Qachonki qalbingizda muhabbat bo'lsa.